Matiz chokili мужик bo'ladi. Marga chiqsam, Matiz chaka ko'charmikin? Tez cho'p посадка ni Nexia 2dan tikka chopganmiz. Qoch, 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 ukam, to'xtamayapman. Ukam, o'zi man kirakash emasman, bitta ikkita bizneslar bor. Mol bor, 3 tonna. Birida встреча bor edi Oybekda. Zerikkanda chiqamiz deydi kiraga. Mingsim qo'sh lokatsiya chiqib hozir yarim soatda boraman. Mingsim qo'sh Starbucks kofeli. Mingsim qo'sh yo'l пробка ekan, trotuardan ketamiz, ukam chiqib 20 minutda borib qo'yaman. Yaqinda o'zi chempion oluvdim, yoqmadi, sotib yubormoqchiman. O'rniga bitta Gelik. Ko'ting tozamish qilib, просто бежевый salonda kirib olib qoladi. Matiz chokili мужик bo'ladi. Matiz chokili мужик bo'ladi. Bitta bitta kofe ichamiz. Matiz chokili мужик bo'ladi. Suv tomib ketib qolibdi-yu buni. Pnevma degan narsani o'zi Nexiachilar o'ylab topgan. Ana Mercedes ham o'zi Nexiadan o'g'irlagan. И uzr, uzr, aka. Avrankani yoqib kelyapman. Через 300 метров. Konditsioneringiz yo'qmi? Odam вообще isib ketdi. O'zi start chaqirding, o чёрт, yana nima xohlayapsan? Верните направо. Nima ovoz chiqyapti? Tushunmadim. Anda yuzga chiqdi. Tushunmayapti. Stage bilan Pavuk o'zi yetadi ukam sanga. Abu Saxiy ipodrom mana ketdi, mana bitta odam. Qizlar ketmaysizlarmi? Komandir, qo'yib yubora qoling. Shunda gaplashib oling. Men pastdan kelyapsam, ukam ovozini eshitilmayapti, teparoq chiqqin. Toza bo'lmayapti-yu. Malibu rul, Malibu bar, Optra, американка shu bilan chiqaman ko'ting. Taqamayapman, tumshug'i yo'q mashina. Спортивный filtr qo'yib olaman, ovoziga san kayf qilasan. Matiz chokili мужик bo'ladi. Lasetti bar, Lasetti rul, Lasetti сиденье, Espero kalpak. Damazi bor odamni uyida bitta Malibusi ham bo'ladi. Matiz chokili мужик bo'ladi.